Sof Akademi Okul Markazımızda Ramazon oyiga katta skitlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzun va Wildberries kurslarda, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarda bizni kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizni jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib, ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizni o'quv markazimizda biznesni o'rganib, 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Yana bir davlat Rossiyadagi saylov natijalarini tan olmasligini e'lon qildi. Yaponiya, Tokio, Ukrainaniki deb hisoblanadigan hududlarda Rossiya prezidenti saylov natijalarini tan olmaydi. Bu haqida Yaponiya Vazirlar Mahkamasi ma'lum qildi. Rossiyada bo'lib o'tadigan saylovlarda izoh berishdan tiyilmoqchiman, deydi u. Uning qayd etishicha, rasmiy Tokio ayrim hududlarning Rossiya tarkibiga qo'shinlarining Ukraina suvereniteti va hududiy yaxlitligini buzishi deb baholaydi. U hududlar nomiga aniqlik kiritmagan. Hayasning so'zlariga ko'ra, xuddi shu sababga ko'ra Yaponiya bu hududlarda ovoz berishni tan olmaydi. Uning qo'shimcha qilishicha, bu pozitsiya fevral oyida G7 yetakchilarining qo'shma bayonotida bildirib o'tilgan. Yaponiya Vazirlar Mahkamasi bosh kotibi shuningdek Tokioning Ukrainadagi vaziyat bo'yicha pozitsiyasini takrorlab, Tokioning Kiyevga yordam ko'rsatishi davom ettirish va Moskvaga qarshi sanksiyalarni saqlab qolish niyatini e'lon qildi. Ma'lumot uchun, Rossiyada prezidentlik saylovlari 15-17 mart kunlari bo'lib o'tadi.